kişi İbrahim Adahamın aldığı kelip, ey Abu İshak, nafsım günah masiyatlarına batıp gitti. Şu günahtan tiyilişliğim için sizde bir nasa var mı? Sizde bir nasa var mı? Verin dedi. İbrahim aytdı. Aytadigan nasihatlarımı eşitip, rioya qilsang, kabul qilsang günahlardan oson tiyilasan dedi. Ayting dedi. Beşte xislatni eslatdi İbrahim Adaham. Birincisi, Alloh taologa isyon qilmoqchi bo'lsang, Alloh bergan rizqini yema dedi. Haligi kishi, bundan nimani yeyman dedi. Hamma narsa Allohning bergan rizqi-ku dedi. İbrahim Adaham aytdi, "Unda bo'lsa dedi, qanday qilib gunoh qilasan? Allohning bergan rizqini yeb turib, yana Allohga isyon qilgani uyalmaysanmi?" dedi. Ikkinchisi, Alloh taologa isyon qilmoqchi bo'lsang, Allohni yaratib qo'ygan yerida turma dedi. Hali odam aytdi, bu birinchisidan ham qiyin-ku. Mag'rib ham, mashriq ham Allohniki bo'lsa, turaman dedi. Ibrohim aytdi, ey inson, uni bergan rizqini yesang, uni yaratib qo'ygan yerida turgan bo'lsang, qanday qilib gunoh qilishga jur'at qilasan? Qanday gunohni o'zingga yeb bilasan dedi. Hali odam yo'q, yeb ko'rmayman o'zimga. Uchinchisini ayting dedi. Allohga isyon qilmoqchi bo'lsang, u seni ko'rmaydigan bir joyni topganda o'sha yerga borib qiling dedi. Hali odam, ey Ibrohim, nima deganingiz bu? Alloh taolo hamma sirdan xabardor bo'lsa, qalbdan kechayotgan narsani bilib tursa, biror narsa Allohdan maxfiy bo'lmasa, qanday qilaman bu ishni deganida, ey odam bolasi dedi. Allohning bergan rizqini yesang, Allohni yaratgan yerida tursang, Alloh hamma narsani bilib ko'rib turganidan xabardor bo'lsang, qanday jur'at qilasan gunoh qilgani dedi. To'rtinchisi, agar o'lim farishtasi oldinga kelsa, aytkinki, meni jonimni olmay tur, tavba qilib olay, menga ozgina muhlat ber, degin. Gapimga quloq solmaydi-yu dedi. Ibrohim ham aytdi, agar tavba qilib olishing uchun o'limni o'zingdan nariq tura olmasang, joningni olgan kelgan paytda orqaga surish imkoniyating bo'lmasa, qanday qilib najotdan umid qilasan dedi. Nima-nimani aytdi? Alloh bir bergan rizqini yema, Allohning yerida turma, ko'rmaydigan joyga bor, ajal kelganda nariq turib turdi. Beshinchisi, qiyomat kuni zaboniyalar, ya'ni do'zaxda do'zaxilarga azob beradigan farishtalar seni do'zaxga olib ketishga kelsa, ular bilan birga bormay qo'yar dedi. Hali kishi, ular bunga qarab o'tirmaydi-yu dedi. Unday bo'lsa, najot topishdan qanday umidvor bo'lyapsan dedi. Ibrohim, yetadi dedi. Biz gunohdan tiyilmoqchi bo'lsak, mana shu 5 ta narsani eslaylik. Allohga joyda turib, hamma narsani bilishini bilib turib, o'limda o'zimizdan nari qila olmasligimizni bilib turib, farishtalarga gapimiz o'tmasligini bilib turib, gunoh qilishlikka inson jur'at qilishi aqldan bo'ladimi? Allohga bo'lgan muhim odoblar, birinchisi, muhabbatli bo'lish, ko'p zikr qilish, hukmlarga rioya qilish, ixlosli bo'lish, Allohni kuzatib turishini his qilish, Allohdan qo'rqish, Allohdan hayo qilish. 8-inchisi Allohdan taqvo qilish. Taqvo, birodarlar, bu dinimizdan